Ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi huzurida jamoatchilik kengash tashkil etildi. Mamlakatimizda demokratik islohotlarni yanada chuqurlashtirish, davlat va jamiyat o'rtasida samarali muloqotni yo'lga qo'yish, aholi bilan ochiq va manzilli ishlash, hamkorlikni mustahkamlash kabi vazifalar yangi tuzilmaning asosiy faoliyat yo'nalishlari qilib belgilandi. Ekologiya degani sodda tilda aytganda bu bizni o'rab turgan borliq, atrof muhit. So'nggi paytlarda qabul qilingan respublikada ko'kalamzorlashtirish ishlarini jadallashtirish, daraxtlar muhofazasini yanada samarali tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident farmoni hamda atrof muhitni muhofaza qilish hamda ekologik nazorat sohasidagi davlat organlari faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori yurtimiz tabiati, ekotizimini kelgusi avlodga asl holicha bugungidan-da yaxshiroq tarzda yetkazishni ko'zda tutadi. Mazkur hujjatlar asosida vazirlik va idora larga qator vazifalar qo'yilgan. Davlat ekologiya qo'mitasi huzurida yangidan tashkil etilgan jamoatchilik kengashi ana shu belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlashda muhim o'rin tutishi yig'ilish ishtirokchilari tomonidan ta'kidlandi. Kun tartibidan dolzarb masalalar o'rin oldi. Respublikada ekologik xavfsizlikni ta'minlash va vaziyatni yaxshilash, barqaror saqlash, sohada davlat boshqaruvi samaradorligini ta'minlash, huquqbuzarliklarning oldini olish kabi ustuvor yo'nalishlar e'tibor markazida bo'ldi. Ommaviy axborot vositalari orqali, ijtimoiy tarmoqlar orqali atrof muhitga befarq bo'lmagan fuqarolar tomonidan mana shu ekologiya bilan bog'liq ko'pgina muammolar olib chiqilyapti va bugungi kunda mana shunaqa faol fuqarolarni atrof muhit, ekologiya masalalariga jalb etish, ularni tashabbuslarini, takliflarini qo'llab-quvvatlash maqsadida mana Davlat ekologiya qo'mitasi ochiq tanlov e'lon qildi. Jamoatchilik kengashi yangi tarkibi shakllanyapti. Tashabbusi bor, taklifi bor fuqarolarni taklif qildik. Mana bugun kelib, o'sha kengash a'zolarini saylab oldik. Biologik xilma-xillikni muhofaza qilish, daraxtlarni saqlash, yashil bog'larni, parklarni ko'paytirish bo'yicha qator vazifalar belgilangan. Endi mana yangi saylangan tarkib bilan biz mana 2022 yilda o'sha muhim tashabbuslarni amalga oshiramiz. Davlat ekologiya qo'mitasidan aynan jamoatchilik kengashining tashkil qilinishi muhim ahamiyatga ega. Tadbirkorlik subyektlarini ham bugun jamoatchilik kengashiga a'zo bo'lishi, men o'ylaymanki, bu jamoatchilik kengashining tizimli ravishda yangi bosqichda ishlashiga muhim omil bo'lib xizmat qiladi. Yangi jamoatchilik kengashi avvalo ochiqlik, shaffoflikni, atrof muhit sohasida faol fuqarolar, nodavlat notijorat tashkilotlari va fuqarolik jamiyatining boshqa institutlari, biznes tuzilma vakillarini keng jalb etishni, sohani rivojlantirishda ularning hayotiy tajribasidan keng foydalanishni ta'minlaydi. Yig'ilish davomida ana shu vazifalardan kelib chiqib amalga oshiriladigan ishlar ko'rib chiqildi. Endilikda Davlat ekologiya qo'mitasi jamoatchilik kengashi bilan hamkorlikda ekologik holati og'ir hududlarda, sanoat korxonalarida uchrashuvlar o'tkazish orqali muammolarni o'rganishni, mas'ul rahbarning hisobotini tinglash jarayonini yo'lga qo'yishni, muammoli masalalarni hukumat, parlament e'tiboriga havola etishni, hamkorlikda ekoreytlarni tashkil qilishni hamda yashil makon umummilliy loyihasi doirasida ishlarni olib borishni maqsad qilgan.